O'qituvchilarni salohiyati judayam yuqori. Atmosferasi zo'r ekan, ochiq ekan. Samimiy, xodimlari ham, bolalari ham chiroyli, toza, pokiza, ozodlik ekan. Основной menga yoqqan. Tartib intizom yo'q. Birinchi kirishi eshikdan kirganda zvonoklardan radio uzillar yoqdi menga. E'tibor qaratdim shunga. Keyin maktabni bitirgan faxriy nimalar to'g'risida, hayot to'g'risida ozgina bo'lsa ham lavhalar qo'yib qo'ysam yoqdi shu narsa. Oshxonalar yoqdi albatta. Judayam chiroyli shahar, maktablaring ham bizlar viloyat bilan qiyoslaganda juda yaxshi, hamma sharoit yaratilgan, chiroyli qilib ta'limga mos bezatilgan, o'quvchilarga ta'lim olish uchun hamma sharoit yaratilgan. Bizning maktabimizda 3 so'zda ifodalab berasiz. Mehmondo'st, iltifotlik va toza pokiza joy ekan. Hamjihatlik, ya'ni birdamlik. Ozoda, tozalik. Ozodalik, tozalik. Yaxshi kayfiyat. Yoshlar ichida ishlash manzaralari, yaxshi kayfiyat. Ozodalik. Aha. Tashabbus. Aha. Rahmat.